Kamaz o'tib ketdi Kamaz. Ichki ishda gruppa turibdi, ana gruppa. Sababini aytib bering, hozir shuning uchun metod. Hozir to'xtab turing, keyin siz. So'ylasan. Demak, hozir Hikmatjon vaqtni yozinglar, hammamiz qatnashadi shu yerda. Demak, uzunasini o'lchanglar, enini o'lchanglardan yetkazilgan olingan nimani qumni yetkazgan hisoblab vaqtda yozinglar. Hozir birinchi qarang, ina Ibrohim akam tuman ekologiyaning suv bo'yicha toza yurib keldilar. Yana siz bu Amudaryodan ha, avval Uradagi boshliq edingiz. Bu Amudaryodan. Bu Amudaryo. Endi men respublikaga chiqib edim. Yana Sultonboy akam bering boshlig'i. Uchastkovoy yana Suhrob. Suhroblar yana jinoiy ish ochilgandan keyin u pechatlashaman, men topshirib berilgan Suhrob, ha. Ana ichki ishlar xodimi keldi yana. Endi aytsakim Sultonboyga, hozir menga berilgan peket bilan G'ulomga berilgan peketni aniqlab berasiz. Bu hali bu yerda aytsak ishimiz. Yana ish yer qaziqlamizda yana. G'ulombek 300 metr yer berib qo'ysiz, to'g'rimi? Menga 500 metr. Bo'ldi. Keyin Ibrohim akam aytadi shuni ish. Qarang. Ibrohim akam menga shu sizlardan peket berilgan yoqda yozib turibdi, ekologiya ekspert xulosa. Falonchi peketdan falonchi peketdan ekspert xulosaga kirgizib o'tgan. Peketi faqatgina kontra emas. Hozir Ibrohim akam shu do'stimdan savol beramiz. Ibrohim aka 65 ta 68 dan G'ulombekka yozilgan rang peket. Hozir ko'rsataman ekspertiza. Ana ekspert xulosasidan bu. Esa chegara barar, ne? Xudo xolasa upravik xodimlari kelib o'lchab turibdilar. Shu respublikadan ham topshirib bo'lgan. Ina hozir tutdilar metri enini o'lchashak lozim, enini. Challa olganini ishi. Bizni hudud chegarani ina Sultonbek o'zingiz aytib bering bir og'iz. Shunda ishi hozir taxminan ina Sal bobo bergi bu meniki hangi bu. Shu chegarada aryani G'ulomniki, G'ulomboyki, buyaniki. Bu yana meniki ana bo'ldi. Qaranglar, ina eshitdingizlar hozir haqiqatda ina meni yerimnikini men avval oxir aytib kelganman. Endi hozir ana enini qaratib, enini oldilar necha metr ekan? 61 metr ekan eni, 61 metr. Endi imchakisini necha oldi meni yerimni. Ana hozir shuni ko'ramiz xudo xolasa. Enini o'lchadilar. 70 mi 60 falan chiqdi. Endi uzunasi yana 100 metr belgiladilar. Meni yerimni o'tgan hududini 100 metr yana belgi chizdilar, yana ketib qoldilar. Hani necha metr? 200 metrmi, 300 metrmi mening mana vaqtinchalik ajratilgan hududga o'tib, o'z boshimchalik bilan отметка ni buzib, qum olgan holatini hozir yana o'lchab, qublarni o'lchamay keldilar yana. Lekin ana upradik xodimining gaplarini eshitdingizlar, o'zlari aytib o'tdi, haqiqatdan buyon G'ulombekka deb, buyon Quvondiq dedilar. Men shuni 1,5 yildan aytib kelaman. Endi bu harakatsizlik. Bo'ldimi? Ha, 200 mi 200 oldi endi. Yurkan endi 300 chiqamagan. Hozir shu barcha tashkilotlardan odamlar keldi, meni qaziqim haqiqatdan ko'rsatdi. Men yana o'tganini endi 200 metrdan keyin hozir nechaligini aytib beradi, bu xona olib endi hozir o'tganimni G'ulom. Buni ishlarni ilib, Qodir aka haydab uyda gitti. Endi bu aytib turibdi, bular o'yina qara. Bu xon bizniki emas. Kimligini bilmaymiz, egasini toping deb turibdi. Bizniki emas deb turibdi-da. Bularning bu o'yinlari o'tmajakini men 2 yillar aytaman. Ya'ni bu o'yinlaring yozuvchiligim o'tmaydi. Necha bo'ldi? 282 metr dedilar, ana metr tutib turadi xodimlar o'lchadi. Endi hozir borib avlada intervyu olamiz. 282 metr menga vaqtinchalik ajratilgan yeri o'tib, noqonuniy o'z boshimchalik bilan qum olgan holatini 2 yil bo'ldi aytaman. Tashkilotdan ruxsatimiz yo'q. Men ombudsmanni olishim uchun o'zimda qo'limda tadbirim bor-ku, reyd tadbiri. To'g'ri. Buyrug'im bor. Buyrug'im asosida kelib tekshirib vizual kuzatuv o'tishga To'g'ri. vakolatim bor-ku. Siz mening hududimga kirib turganingizni o'zingiz bilasiz. Seni hududing emas bu. Seni hududing bu yoqda. Endi bir gap Ben aytib hududingga o'taman. yuribman. Hududim ekanligini chunki menga aytdirmoqchi. Ha. Ikki tashkilotdan ruxsat olgandan keyin Men sana kelib qaror turib chiqarib yeri egalik huquqini berib qo'yibdi. To'g'rimi? tekshirish o'tkazib, seni ya, dokument so'rab hech nima aytmadim-ku. Men vizual kuzatuv o'tib qotasan. Yo'q. Dokument Boshqa hech so'rab qanday ombudsmandan ruxsatimiz yo'q. Buyuk числоda 22 число kuni, to'g'rimi? Yo'q, men ombudsman. Vizual kuzatuvim bor meni. Bo'ldi. Ibrohim aka, 2 yil savolim bor, qarang. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz mutasaddi xodimlari. Mana biz bugun 2022 yil 22 aprel kuni yana mutasaddi xodimlar mening yerimga kelib tadbirkorlik faoliyatimga to'sqinlik qilib turibdilar. Yana ichki ishlar xodimlari, yana ekologiya xodimi Qurbonboyev Ibrohim, Sobirov Suhrob, Uparadik tashkilotlaridan xodimlar kelib yana Hikmat degan, Tojiyev deganlar kelib ishchi tadbirkorga to'sqinlik qilib turibdilar. Tadbirkorlik faoliyatim davlatimiz tomonidan bo'layotgan qurilishlarga qum yuklab beraman. Mening shu tadbirkorlik faoliyatimni 2 yildan beri to'sqinlik qiladi shu Upradik tashkiloti xodimlari, ayniqsa shu ichki ishlar va ekologiya. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich tadbirkorga qilingan to'siq davlat siyosatiga xiyonat deb bilaman dedilar. Lekin bu mutasaddi xodimlar tadbirkorni вообще pisand ham qilmaydi. Tadbirkorni qo'llab quvvatlash ham etmaydi. Butun prezidentimizning siyosatiga qarshi bu xodimlar. Mening qonuniy hujjatlarim joyida. Yerimin hujjatlari joyida. Uprodik tashkilotimdan texnik shartim bor. Ekologiya inspeksiya qog'ozim bor. Qarorim bor 2020 yil 4 dekabrda chiqqan. Faqat shu to'sqinlik etib ina tadbirkorlik faoliyatimni to'xtatish maqsadida shu ishlarni aytib beribdilar. Go'yo bir ombudsmandan ruxsat olib yo boshqa bir tashkilotlardan ruxsat olib kelmaydi bular. Ayniqsa shu ichki ishlar. Yine bu Qurbonboyev Ibrohim, Sobirov Suhrob. Ular mening tadbirkorlik faoliyatimga 2 yildan beri to'sqinlik qilib kelayotirlar. Mening bu murojaatim O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar boshlig'i Po'lat Bobojonov size. Shu mudom unab sizning shu xodimlaringiz Hazorasp tuman xodimlari kelib mening tadbirkorligimga to'sqinlik etadilar. Ko'rib chiqib, bunga bir ijobiy javob berishingizni iltimos qilib so'raymiz. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev biz tadbirkorlarni qo'llasak, quvvatlasak, bu xodimlar постоянно bizning tadbirkorlik faoliyatini shu to'xtatish maqsadida shu ishlarni aytadilar. Biz tadbirkorlar hurmatli prezidentimiz qo'llagan quvvatlarning foydasi yo'q o'xshaydi. Faqat shu tashkilotlar to'sqinlik etadi. Bular ombudsmandan ham ruxsat etganmaydi, hech qanday hujjatsiz kirib kelib shu ichki ishlar xodimlari ana Qurbonboyev Ibrohim, Sobirov Suhroblar kelib to'sqinlik etadi. Shuning uchun buni bir ko'rib chiqib ijobiy javob berishingizni so'rayman. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar boshlig'i Po'lat Bobojonov, bu murojaatim size. O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori Rahmatilla Yo'ldoshev, murojaatim size. Bu prokurorlarning qilib turgan ishi bu. Tadbirkorlar to'sqinlik etib. Ishlatib yurganimni, ne deganimni aytib o'tiraman. Yo'q, to'g'ri Ibrohim aka, Qurbonboyev Ibrohim iqroriyat ishlaysiz, to'g'rimi? Ishlaysiz. Jangir bobo G'iyosbek mas'uliyati cheklangan jamiyatining yeriga keldingiz hozir, to'g'rimi? Yo'q. Nereye geldiniz siz? Tassaka kanalının muhafaza zonasını. Tassaka kanalının muhofaza zonasını vizual kuzatuv o'tkazdim. Doğru. Tassaka kanalının chap qirg'og'ida manga 12 idora tashkilotdan ruxsat olib, tuman hokimi как положено qaror chiqarib berganligi uchun men hozir shu firma ochib tadbirkorlik faoliyatimni davom qilib Masalan, shu tadbirkorlik faoliyating bilan aralashmasdan ben muhofaza zonada vizual Yo'q. kuzatuv o'tkazdim. Siz hozir dalolatnomaga qo'shilishasizmi? Ben dalolatnoma yo'q. Yozsa dalolatnoma. Yo'q, bular dalolatnoma yozsa siz qo'shilishasizmi? Yo'q, ben qo'shilishmayman. Hech qanday ombudsman tashkilotidan ruxsatingiz yo'q axir. Ben ombudsmanni olishim uchun o'zimda qo'limda tadbirim bor-ku, reyd tadbiri. Endi to'g'ri, reyd tadbiringiz bor, to'g'ri. Buyrug'im asosida kelib tekshirib vizual kuzatuv Yo'q, to'g'ri. Vakolatim bor-ku. Siz mening hududimga girib turganingizni o'zingiz bilasiz axir. Senin hududun emas bu. Senin hududun bu yanda. Endi bir gap aytib o'taman, hududim ekanligini chunki menga aytib turmoqsiz. 12 tashkilotdan ruxsat olgandan keyin tuman hokimi qaror chiqarib yerga egalik huquqini berib qo'yibdi, to'g'rimi? Tekshirish o'tkazib, sening ya dokument so'rab hech nima aytmadim. Vizual Dokument so'ramangiz bilan men tadbirkorlik faoliyatimga siz ekologiya xodimi bo'lib to'sqinlik qilibsiz-ku. Nerede to'sqinlik? Ya to'xtatib turibman senin texnikangga. Ya sen qo'shilishmaysan, hech bir idora xodimi emassan-ku. So'radim men senden bir. Yo'q, hech qanday ombudsmandan ruxsatingiz yo'q, bugungi числоda 22 число kuni, to'g'rimi? Yo'q, men ombudsman.